İçki işler organlarda uzak ve samarali hizmet kılıp bugün fahriler safıda yaşlarını vatanparvarlık. Burçki sadakat ruhu da terbiyeleşki hissa koşuyorken ustozlar daima izaz ve ihtiramga loyiq. Ularning tecrübesi ibratli hayat yo'llarini o'rganish içki işler organları safını malakali xodimlar bilan boyitishda muhim omil bo'ladi. Kapitan İnomjon Rahimxo'jayev tomonidan ana shunday ulug' ustozlardan biri iste'fodagi general-mayor Telman Murodxo'jayev hayoti va mehnat faoliyatiga bag'ishlangan kitob nashr etildi. Uning taqdimoti bilan hozirgi lavhada batafsil tanishasiz. Tadbirda ichki ishlar vazirining o'rinbosarlari general-mayor Azizbek Ikramov, polkovnik Yahyojon Abdulhaqov, ichki ishlar vazirligi akademiyasi rahbariyati, Telman Salohiddinovichning yaqinlari, do'stlari, birga xizmat qilgan hamkasblari, faxriylar, shuningdek, departament shaxsiy tarkibi ishtirok etdi. Bizning hurmatli generalimiz Telman Salohiddinovich Murodxo'jayevga bag'ishlangan. U odamning ish faoliyatiga, hayotiga bag'ishlangan bir kitob chiqqan. Şu kitabını bugün takdimatı buldu. Bana şu Telman ekanı doğrusu da kitap yazışken, karar koşken eken adışmaktı. Bunların aldı da koyuluyor vazifelerini ala derecede bacarken kardeyim. Taqdimot marosimi O'zbekiston Respublikasi davlat madhiyasi bilan boshlandi. Shundan so'ng ichki ishlar vaziri o'rinbosari general-mayor Azizbek Ikramov so'zga chiqib, Telman Salohiddinovichning hayoti, xizmat faoliyati, xususan jazoni ijro etish tizimida Andijon va Samarqand viloyatlarida rahbarlik lavozimlarida amalga oshirgan ishlari xususida to'xtaldi. Ichki ishlar vazirining o'rinbosari lavozimida amalga oshirgan xayrli ishlari, Andijon hamda Samarqand viloyatlarida ichki ishlar boshqarmasi boshlig'i sifatida jinoyatchilikka qarshi murosasiz kurashgani adolatli va to'g'ri so'z rahbar ekani e'tirof etildi. Tadbir davomida Ichki ishlar vazirligi Ashula va Raqs ansamblining xushovoz xonandalari tomonidan ijro etilgan dilrabo kuy va qo'shiqlar barchaga bayramona kayfiyat ulashdi.